Ana xolos, O'zbekistonning chorak finaldagi raqibi Fransiya jahon chempionatidan chetlashtirilishi mumkin. Assalomu alaykum, yangi Top futbol kanaliga xush kelibsiz. Bu kanalda siz eng so'nggi va qaynoq xabarlarni birinchilardan bo'lib kuzatishingiz mumkin. Buning uchun albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Videomiz homiysi Barvin kompaniyasi. Tezkor to'lovlar, yuqori koeffitsiyentlar, Skype va Shino Card orqali oson pul to'ldirish va yechish. Ajoyib bonuslar. Pastdagi promokod orqali ro'yxatdan o'ting va 500%gacha bonusga ega bo'ling. Bu hammasi haqqoniy. Shunchaki kommentariyadagi ssilka orqali ro'yxatdan o'ting va barchasiga guvoh bo'ling. Millionlar ishlash vaqti keldi. Ushbu o'yinlarga garantiya millionlarga ega bo'ling. Indoneziyada 17 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi davom etayotgan jahon chempionatida kutilmagan vaziyat yuzaga keldi. Ma'lumki, dunyoning bu yosh toifasidagi eng kuchli terma jamoalari ishtirok etayotgan musobaqada chorak finalchilar nomi aniq bo'ldi. O'zbekiston terma jamoasi nimchorak final uchrashuvida musobaqada chempionlikka da'vogar hisoblangan Angliya futbolchilarini 2-1 hisobda mag'lubiyatga uchratib, shov-shuv ko'tardi. Hamyurtlarimiz chorak finaldagi raqibi Fransiya va Senegal terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda aniqlandi. O'yinda hisob ochilmagani bois, bahs g'olibi penaltilar seriyasida aniqlandi va unda Yevropa vakillari 5-3 hisobda g'olib chiqdi. Fransiya terma jamoasi futbolchilarining quvonchi uzoqqa cho'zilmasligi mumkin. Bir necha nufuzli manbalarning ta'kidlashicha, FIFA mutasaddilari bu jamoani mundialdan chetlashtirish masalasini ko'rib chiqishga to'g'ri keladi. Bunga sabab Montpellierdan taklif etilgan Yannis Isifu sabab qilib ko'rsatilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, bu o'yinchi mazkur jahon chempionatining saralash turnirida Niger terma jamoasi safida ham to'p tepgan. Sport News Afrika nashrining yozishicha, Fransiya futbol federatsiyasi Isifuning Afrikadagi saralash o'yinlarida qatnashganidan bexabar bo'lgan. Futbolchining o'zi ham boshqa mamlakat yoshlar terma jamoasida o'ynaganini aytmagan. FIFA qoidalariga ko'ra, futbolchilar bir musobaqa doirasida boshqa jamoalar o'yinchi sifatida qatnashishi qat'iyan man qilinadi. Shu bois ayrim mutaxassislar Fransiya terma jamoasi musobaqadan chetlatilishi lozimligini ta'kidlamoqda. Agar Fransiya terma jamoasi bilan bir kvartetdan joy olgan va guruhda qolib ketgan Burkina Faso musobaqa tashkilotchilariga apellyatsiya beradigan bo'lsa, masala yanada jiddiylashadi. Indoneziyadagi jahon chempionatida Isifu guruh bosqichining uchala uchrashuvida ham maydonga tushdi. Jumladan asli nigerlik bo'lib chiqqan futbolchi birinchi turda Burkina Fasoga qarshi ham to'p tepgan. Aniqlanishicha, Isifu Niger yoshlar terma jamoasi safida 2022-yil Ganada o'tkazilgan saralashda Kotdivar va Beninga qarshi ikkita bellashuvda qatnashgan. Iste'dodli futbolchi Ivuarliklar darvozasini ishg'ol qilgan bo'lsa, Beninga qarshi bahsda uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi deb topilgan. Eslatib o'tamiz, jahon chempionatida Osiyo qit'asidan 5ta terma jamoa qatnashdi. O'zbekiston ishtirokini davom ettirayotgan qit'amizning yagona vakili hisoblanadi. Hamyurtlarimiz guruh bahslarida Malidan 0-3 hisobda mag'lubiyatga uchragan bo'lsa, Kanada darvozasiga javobsiz 3ta to'p kiritdi. Hal qiluvchi 3-uchinchi uchrashuvda Ispaniya bilan 2-2 hisobda durang o'ynagan yoshlarimiz nimchorak finalga chiqqan edi. Fransiya va O'zbekiston o'rtasidagi chorak final uchrashuvi 25 noyabrga belgilangan. Aziz futbol muxlislari, siz Top futbol kanalini kuzatib bordingiz. Videoyim sizga manfaatli va ma'qul kelgan bo'lsa, birdan like bosib, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.